Salom, yurtdoshlar. Bugungi To'rtko'l bozor nima anor, mevalar, karkashka, piyoz narx senalarni aytib bilib nima qilamiz. Bahrom aka, necha so'm limon? Limon 22 ming. 22 ming so'm. Anorlar? Anorlar 10 ming. 10 ming so'm. Ha, xurmo? 7 ming so'm. 7 ming so'm. Optan boqang. Blogermisan sen? Qarang. Blogerlik qilyapsanmi? Ha. Bilmadim, shunday ekan. O'zimizni mesida gashirlagan, yo'g'on gashirlar narxi 5 ming so'mdan. Yani yirik o'rtancha kartoshkamiz bor. Va bular ham 5 ming so'mdan. Hammasi shunday. Piyozlarimiz bor. 4 kilo 10 ming so'mdan. Oq piyozimiz 4 ming so'mdan. Narxlar ko'tarilib turibdi. Bundan keyin ko'tarilib ketishi mumkin. Tezroq olib qo'yinglar. Jo'na kechkinchi so'm. 5 ming. Оптом. Оптом. Kilo 5,5 ming. 5,5 ming so'm. Bo'ldi. Nelanchi so'm? Piyozlar. 3 ming, 4 ming, eng. Oq piyoz 4 ming so'm, bular 3 ming so'm. 3 ming so'm. Ay, opa, necha so'm piyoz? Aman. Ya 4 ming so'm. 4 ming so'm. Kechki? Kashkalar. 4,5. Bu piyoz ham shumi? 3,5 ming so'm. 3,5 ming so'm, eng meydasi. Bu 10 kilolik sotilganmi? 5 kilolik. Ha, 5 kilolik. Bu gashirlanchi so'm? 4 ming so'm. 4 ming so'm, mana. 5. Kim bor? Sharafxonatik. Sanshor opa. Alaykum assalom. Kechkilanchi so'm bo'lib turibdi. Kashkalar 4,5. 4,5 ming so'm. Oo. Bularning 4,5 hammasi. 4,5 ming so'm hammasi. Tulib Tulib 3 kilo 10. 3 kilo 10 ming so'm. Gashir Gashir 4 ming so'm. 4 ming so'm. Oq piyozimiz so'm. Bu so'ra yo'q zo'r ekan. 3,5. 3,5 ming so'm. Hammasi shu baho uchsa. Ova. Qizil piyoz yetgancha so'm beribsiz? 2200. 2200. Bo'ldi, bo'ldi. Ay, opa, gashirchi so'm bo'lib turibdi bu. 4 ming. 4 ming so'm. Yuvilgan gashir Yo'q, qalam 4. 4 ming so'm. Tulib Tulib ham 4 ming. Shalg'am. Sholg'omchi so'm bo'lib turibdi? 5 ming so'm. Katta katta. Kechkalar ham 5 ming so'm. Piyoz qizil Qizil 3 kilo 10 ming. Belgisi 4 ming so'm. Kadimchi so'm? 3,5 ming so'm. Karamchi so'm ekan, opa? Aman. 5 ming so'mdan gashir. 3 ming. Yana anorlar bor ekan. Anorchi so'm bo'lib turibdi? 15 ming so'mdan kilosi. Uzum? 8. Olmanchi so'm berib tursiz? 12 ming so'mdan. Ay, opa, bananchi so'm bo'lib turibdi? 22 ming so'm. Olmalanchi so'm bo'lib turibdi? 12 ming so'm. Bergi ko'k olmanchi so'm? Endi olasan, o'chir, yo'qasan. Ay, opa, karamchi so'm berib tursiz, somra. Karamlar. 4 ming so'mdan. Uzumdan so'm bo'lib turibdi ekan? Uzumda 5 ta. 5 ta. Olma? Olma 4 ming so'm. Anorchi so'm ekan? Anorlar? Anar qachon aka? Qaysi? Bular. 15 ming so'mdan. Boshqa qaysi ekan? Setka piyoz tuzum bir turibdi, qizil piyozni. 2,5 ming so'm, gashib berasiz. Kechki Somon tayyor. Kechki tuzum bir turibdi, so'pdimi? Kashka 4 ming. 4 ming so'mdan beribsiz. Kilog'ini tuzum beribsiz. Kilog'i 4,5. Blogermisan? Maktab.